Mana 2025 ta tugashiga 40 sekund qoldi. 40, 39, 37 sekundlar qoldi. 2026 ga kirib kelishimizga 30 sekund qoldi. Voy, mana. Mana hammanglarni bayraminglar muborak bo'lsin. Onajonim, baxtimizga sog' bo'ling. 25 ta yakunlab, 26 ga inshaalloh, mashalloh, ertaga Xudo xohlasa. Yanaga hammamiz kutaylik, qatorimizdan Xudo xato xohlasa, bo'lmasdan. Bolalarim shu yerda sog' bo'lsin. Hammasi shu yerda bo'lsin. Keling. Mana 25 tugadi, 26 boshlandi. Hammamizga 26 o'ta katta quvonch, 25 ta ushalmagan orzular 26 da обязательно ushalsin va qilmoqchi bo'lgan ishlarimizni uddasidan chiqaylik. Allohim o'zing sabr toqat bergin. Ishimizga boshlagan yoki boshlamoqchi bo'lgan ishimizni hammasiga rivoj bergin. Amin. Ilohim. Aka, singillarim, sizlar ham sog' bo'linglar. Onasi, Yangiliklar bilan tabriklayman. Hammamiz sog' bo'laylik iloyim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana karis uxlamadi. Yangiliklar bilan 2026 kirdi. Daftarlarga yozadiganlar 2026 deb yozasizlar. Karis uxlamadi, qolgan hammasi uxladi. Mana bova Tolikiya uxlayapti. Baxtimga sog' bo'linglar, hammanglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Yana yil hammamiz birgalikda kutishlikka Alloh nasib etsin. Baxtimizga oyijonim sog' bo'lsa, qolgani yerunda. Всем понятно? Понятно. Ularga tegishli-da.